Wuhan virusining oldini olish qo'llanmasi. Wuhan virusining oldini olish tadbirlari. Tayyorlovchilar: Doktor Nametjon Mehmet, Ankara Yildirim Bayazit Universiteti Tibobat fakulteti ommaviy sog'lomlik bo'limi o'qituvchisi. Doktor Mag'firat Abduvali Bozlar, Sog'liq bilimlari universiteti Xalqaro Tibobat fakulteti ommaviy sog'lomlik bo'limi o'qituvchisi. Doktor Gulpiya Abdushukur, Yaqin Sharq universiteti Tibobat fakulteti ommaviy sog'lomlik bo'limi o'qituvchisi. 2020-yili 3-oyning 19-kuni Turkiya. Qo'llanma haqida. Bu qo'llanma Dunyo Sahiyat tashkiloti tomonidan yer shari xarakterlik ommaviy sog'lomlik tahdidi deb e'lon qilingan Wuhan virus haqida tushunchaga ega bo'lish va oldini olish tadbirlari to'g'risida qarindoshlarimizning qo'llanishi uchun ommabop tilda hozirlandi. Tayyorlovchilardan: Yozuvchi, mazmun mundarijisi. Nametjon Mehmet, Wuhan virusi haqida tushuncha. Yuqumlanish xavfi yuqori kishilar virusga qarshi 14 turli qoida va yuqumlanish xavfi yuqori kishilar ilishga tegishli qo'shimcha tadbirlar. Gulpiya Abdushukur, Wuhan virusining yuqish yo'llari va alomatlari. Wuhan virusining tarqalishining oldini olishdagi to'g'ri qarashlar. Mag'firat Abduvali Bozlar, Wuhan virusidan yuqumlanishning oldini olish uchun badanimizning kasalga qarshi turish kuchini oshirish yo'llari. Tashakkurnoma. Türkiye Sahiya nazorati tuzib chiqqan Wuhan virusiga qarshi 14 turli qoidani bu qo'llanmada ishlatishimizga ruxsat qilganligi uchun Türkiye Sahiya ministerligi qarmog'idagi ommaviy sog'lomlik boshqarmasiga tashakkur etamiz. Bu qo'llanmani tuzib chiqish uchun texnika jihatdan yordam qilgan Nuriddin Izbasar, Hazrat Ali Olim, Abduzohir Yunus va bu qo'llanmani ovozliq o'qigan Muhsin O'zg'oziga tashakkur etamiz. Wuhan virusi haqida. 2019-yilning oxirida Xitoyning Wuhan shahridan chiqqan bir yuqumli kasallik intayin tez suratda dunyoning har qaysi taraflariga tarqalmoqda. Bu kasallik bir qancha farqli ismda atalmoqda. Bu virus Wuhandan chiqqanligi uchun dastlabki bosqichda Wuhan virusi yoki koronavirusi deb ataldi. 2020-yili 2-oyning 11-kuni Dunyo Sahiyat tashkiloti bu kasalning ismini COVID-19 deb e'lon qildi. 2020-yili 3-oyning 17-kuni Amerika prezidenti Trump bu kasalning ismini Xitoy virusi deb atadi. Uyg'urcha ba'zi materiallarda yangi tipdagi tojisimon viruslik o'pka yollig'i deb yozilmoqda. 2020-yili 3-oyning 19-kunidagi statistikaga asoslanganda dunyoda 176 davlatda Wuhan virusi bayqalgan bo'lib, dunyo miqyosida bu virus bilan yuqumlanuvchilar 221.927 nafarga yetgan va 8.999 kishi bu virus sababli o'lgan. Bu kasalning manbasi Xitoy bo'lib, hozirga qadar eng og'ir ta'sir Xitoyda ko'rilgan. Xitoyda yuqumlanuvchilarning umumiy soni 80.928. Bu kasal bilan o'lganlarning soni 3245 dir. Ikkinchi o'rinda Italiya bu kasalning ziyniga eng ko'p uchirgan bo'lib, yuqumlanuvchilarning umumiy soni 35013 kishi. O'lganlarning soni 2978 kishidir. Üçüncü o'rinda Iran bo'lib, yuqumlanuvchilarning soni 17361 kishi. O'lganlarning soni 1135 kishidir. 4-cü o'rinda İspaniya bo'lib, yuqumlanuvchilarning umumiy soni 15014 kishi. O'lganlarning soni 640 kishidir. 5-cü o'rinda Germaniya bo'lib, yuqumlanuvchilarning soni 13083 kishi. O'lganlarning soni 31 kishidir. 6-cı o'rinda Amerika Qo'shma Shtatlari bo'lib, yuqumlanuvchilarning soni 9464 kishi. O'lganlarning soni 155 kishidir. 7-ci o'rinda Fransiya bo'lib, yuqumlanuvchilarning soni 9134 kishi. O'lganlarning soni 264 kishidir. 8-ci o'rinda Janubiy Koreya bo'lib, yuqumlanuvchilarning soni 8565 kishi. O'lganlarning soni 91 kishidir. 9-ci o'rinda Shveysariya bo'lib, yuqumlanuvchilarning soni 3219 kishi. O'lganlarning soni 35 kishidir. 10-ci o'rinda Angliya bo'lib, yuqumlanuvchilarning soni 2626 kishi. O'lganlarning soni 104 kishidir.
Har qaysi davlatlarning statistikasiga asoslanganda bu kasal bilan o'lganlarning ko'pinchisi yashanganlardan tashkil topmoqda. Türkiye Səhiyyə Ministeri 2020 yılı 3. ayının 11. günü bir kişinin virusdan yuqumlanğanlığını e'lon qilgandan keyin shu anga qadar 191 kişinin yuqumlanğanlığı, 2 kişinin vafot bo'lganligini bildirdi. Wuhan virusining yuqish yo'llari. Wuhan virusining asosli yuqish yo'llari. Birinchi, virus asosan odamdan odamga tövandagi yo'llar orqali yuqadi. Odamlar bir-biri bilan yaqin oraliqda uchrashganda, yuqumlangan kishilar yo'talganda yoki hapshiganda chachirgan chachiranda tükürüklerden. Bu chachiranda moddalar yaqin oraliqdagi kishilarning ig'izi va burniga chaplashib qolishi yoki bevosita nafas yo'li orqali o'pkaga kirishi mumkin. İkinci, virus bilan yuqumlangan va kasallik alomati bo'lgan odamlar, ya'ni kasallar yuqumning tüp manbasi hisoblanadi. Üçüncü, ba'zi yuqumlarda kasallik alomatlari baldirroq paydo bo'lishi mumkin. To'rtinchi, bu virus yuqumlang'ich ishlatgan yoki qo'l tekkizgan narsalarni tutgan qo'l bilan ig'iz, burun va ko'zlarini tutish orqali yuqishi mumkin bo'lsa-mu, bu asosliq yuqumlanish yo'li emas. Beshinchi, virus bilan yuqumlangan kishilarda eng baldur bo'lganda 5-6 kun, eng keyin bo'lganda 11-12 kun ichida kasallik alomatlari ko'rilishga boshlaydi.
Ammo bu virus bilan yuqumlangan kishilar kasallik alomat ko'rilishidan 24 yoki 48 soat burunmi virusni tarqatishi mumkin ekanligi bilinmoqda. 6. Virus bilan yuqumlangan kishilarning eng oz 2-3 odamga yuqtirishi ehtimoli bor. Ammo ba'zi yuqumlanuvchilarda, bo'libmi yoshlarda hech bir kasallik alomati ko'rilmagachga oldini olishga sal qarag'anlik sababidan texmi xatarlik virus manbasi ekanligi ilgari surilmoqda. 7. 0 yoshdan 19 yosh orasidagi bolalarning yuqumlanish nisbati boshqa yosh guruhdagilarga qaraganda to'van ekanligi bilinmoqda. Lekin kasallikka qarshi turish va oldini olish organining tadqiqotiga asoslanganda Amerikada ko'rilgan kasallarda 20 va 44 yosh orasidagi yoshlarning o'xshash darajada yuqumlanganligini 5 dan 7 gacha odamning ichida bir odamning kasallik darajasining og'irligi sababidan doktorxonada yetayotganligini aniqlagan. Buning odatdagi zukamdan xilali yuqori ekanligini o'ttirg'a qo'ygan. Bu guruhdagilarning ko'p qismining kasallik alomati yenik yoki yo'q bo'lg'achqa eng xatarlik virus to'shig'uchi bo'lganligi ilgari surilmoqda. 8. Hozirgacha ko'rilgan vaqalar yuqumlanganlarning 80% atrofidagilarning yenik yoki hech qanday kasallik alomatlari bo'lmaganligini, 15%ning og'ir yuqumlanuvchilar bo'lib, oksigenga ehtiyoj bo'lganligini, 5% yuqumlanuvchilarning jiddiy qutqizishga ehtiyoj bo'lganligini ko'rsatmoqda. Wuhan virusining oldini olish qo'llanmasi. Wuhan virus kasalligining alomatlari: qizitish, o'tlash, mag'dursiz va horg'in his qilish, nafas siqilish. Ba'zi kasallarda burun tutib qilish yoki burundan manqi eqish, gal og'rish va ich surish ahvollari ko'riladi. Yuqumlanish xavfi yuqori kishilar. Wuhan virusi bo'lsa, yangi bilingan bir kasallik. Har kuni texmi ko'p narsa o'rganyapmiz. Oldi bilan shuni jazmlashtirish kerakki, Wuhan virusi ayol, cho'ng kichik barliq kishilarga yo'qidi. Buni yuqumlanish ahvolidan ko'rib olaymiz. Ammo yashanganlar va har qanday yoshdagi kasali bor kishilar bu virusning ta'siriga bakrak uchraydi. Bugunga qadar ma'lum bo'lgan uchurlarga asoslanganda tövandikilar yuqumlanish xavfi yuqori kishilardir. 65 yosh va uningdan cho'ng kishilar. Yashanganlar sanatoriyasida yoki uzun muddatlik kutinish o'rnida turadigan kishilar. Tövandagi kasali bor har qanday yoshdagi kishilar bo'libmi kontrol qilinmagan kishilar. Sozilma xarakterlik o'pka kasali yoki ziqqa, yurak muskuli tiqilmasi yoki tojisimon arteriya kasali, diabet kasali, o'tal iqtidorini ojizlashtiradigan nerv kasallari, immunit kuchi ojizlar, hozirgi yoki yaqinqi mezgilda rakni ximiyalik yoki radiatsiya orqali davolatayotganlar, qon ozliq, dializ, ya'ni qon tozalashga ehtiyojli sozilma xarakterlik böbrek kasali, jigar qetishish, normal ishlamaydigan tal yoki tal ojizlik, badan ig'irlik ko'rsatkichi 40 BMI'dan yuqori bo'lgan haddidan ziyoda semizlik, homilador ayollar, tamaki chekish va Wuhan virusi. Tamaki chekish nafas yo'li, o'pka to'qilmalari va butun badandagi immunit sistemasiga ta'sir ko'rsatadi. Bu badandagi immunit sistemasining Wuhan virusiga o'xshash yuqumli kasallarga qarshi turishdagi tabiiy iqtidorini azaytadi. Tamaki chekuvchilarda jiddiy xarakterlik nafas yo'l yuqumlanish xavfi yuqorilaydi. Yuqumlanish asorati texmi uzun bo'ladi. Yuqumlanish xavfi tamaki chekmaydiganlarga qaraganda texmi og'ir bo'ladi. Wuhan virusining tarqalishi va oldini olishdagi to'g'ri qarashlar. 1. Bu virus havo klimati issiq va nam yerlarda o'xshash tarqaladi. Havo klimati qanday bo'lishidan qat'iy nazar, o'zingizni qo'g'dash uchun tadbirlik bo'lishingiz lozim. Eng oddiy va unumli usul pat-pat qo'lingizni yuyish va bu orqali og'zingizni, burningizni ham ko'zingizni tutgandan keyin virusning tarqalishining oldini olish. 2. Soğuk havo va qor bu virusni o'ltira olmaydi. Normalda sirtqi muhitning temperaturasining qanday bo'lishidan qat'iy nazar, odam badanining temperaturasi 36,5 Selsiya gradusdan 37 Selsiya gradus atrofida bo'ladi. Shuning uchun o'zingizni bu virusdan qo'g'dashning eng unumli usuli yanada qo'lingizni so'pullab yuyish yoki spirtli suv bilan qo'lingizni tozalashdir. 3.
issiq suvda munchiga tushish Wuhan virusining oldini ola olmaydi. Hatto bek issiq suvda yuyinish ba'zi ko'yishni keltirib chiqaradi. Shuning uchun yuqorida deyilgandek to'g'ri usulda qo'lni doim yuyish eng unumli oldini olish usulidir. 4. Wuhan virus pash chiqish bilan yuqmaydi. Hozirgacha buningga munosabatlik har qanday bir dalil isbot yo'q. 5. Qo'l quritqichlar bu virusni o'ldira olmaydi. Shunga qo'lingizni doim yuyish, ondan qog'oz bilan quritishingiz kerak. 6. Ultra binafshi dezinfeksiya chirig'i Wuhan virusini o'ldira olmaydi. Bu turdagi chiroqlar qo'l va badanning boshqa qismlarini dezinfeksiya qilishga ishlatilmasligi lozim. Ultra binafshi nur teriga bakmi ziyonliq. 7. Issiqlik o'lchagich, ya'ni termal skaner. Odamlarning virus bilan yuqumlanganligini bilolmaydi. Faqat badan temperaturasi normaldan yuqori bo'lgan odamlarni bayqashda foydali roli bor. Chunki virus bilan yuqumlangan kishilarning kasallik alomatining ko'rilishi uchun 2 dan 10 kungacha vaqt ketadi. 8. Butun badanga spirit yoki xlor to'kish orqali Wuhan virusini o'ldirgili bo'lmaydi. Bu xildagi spirtli o'yimlarni badanga chechish orqali allaburun badanga kirib bo'lgan virusni o'ldirgili bo'lmaydi. Aksicha bu materiallar teriga, kiyimlarga va badan to'qilmalariga og'ir darajada ziyon elib keladi. Bu materiallarni yuqumlangan yerning yuzlarini tozalashga ishlatishga bo'ladi, lekin tavsiya qilingan miqdorda qo'llanilishi kerak. 9. O'pka yallig'ining va zukamning vaksinasi Wuhan virusini qo'lday olmaydi. Bu vaksinalarning hech biri Wuhan virusiga qarshi unumli emas. Hozir tadqiqotchilar bu nuqtada virusga qarshi vaksina ishlash uchun tadqiqot elib boryapti. Lekin yuqoridagi vaksinalarni emlatishning havodan yuqadigan kasalliklarga qarshi immuniyatingizni oshirishiga foydasi bor. 10. Burunni davomli tuz suvida chayqash orqali bu virusning oldini olg'ili bo'lmaydi. Buni isbotlagan hech bir dalil isbot yo'q. Ammo tuz suvida g'arg'ar qilishning zukamdan asliga kelishni tezlashtirganligiga oid azur ko'ptir isbot ko'rilgan. 11. Samsaq yeyish Wuhan virusining oldini ola olmaydi. Samsaq sog'lomlikqa foydali va ma'lum darajada mikrobga qarshi roli bor bo'lgan yemaklik. Ammo hozirgi kasallikning samsaq orqali oldini olg'ili bo'lganligiga doir hech bir dalil isbot yo'q. 12. Wuhan virus har qanday yoshdagi odamlarga yuqishi mumkin. Yashanganlar va aslida ziqqa, diabet, yurak, qon tomir kasalliklari bor bo'lgan odamlarning bu virusga nisbatan qarshilik kuchining ojiz bo'lganligi va texmi og'ir kasal bo'lish ehtimolining yuqori bo'lganligi ko'rilmoqda. Dünya Səhiyyə Təşkilatı hamma odamning bu virusga sal qaramay o'zini qo'g'dash uchun qo'l va nafas yo'l tozaligiga diqqat qilish kerakligini tavsiya qiladi. 13. Antibiotiklarning bu virusning oldini olish va davolashda hech qanday foydasi yo'q. Antibiotiklar faqat bakteriyaga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Korona bo'lsa virus bo'lganligi uchun antibiotik qo'llanilmasligi kerak. Ammo bu kasal sababidan doktorxonada yotgan kasallarga ba'zida berilishi mumkin. Chunki birla vaqtda bakteriya bilan yuqumlangan bo'lishi mumkin. 14. Hozirgacha bu kasalni uzil-kesil saqaytadigan yoki oldini oladigan dori yo'q. Ammo hozirgacha yuqumlanuvchilarning kasallik alomatlarini azaytish yoki boshqa kasali bo'lsa, shuni tutqi qilib davolash elib berilyotdi. Ba'zi mamlakatlarda ba'zi dorilarning ko'rinarli foydasi bo'lganligiga oid isbotlar ko'rilishga boshladi. Masalan, Pilaconil 200 mg. Lekin texnicha muqim bir dori Dünya Səhiyyə Təşkilatı tarafidan yoki boshqa nopuzluq səhiyyə organlaridan tavsiya qilinmadi. 15. Tadqiqotlarda ibuprofenning bu kasallikning alomatlarini to'xtatish uchun ishlatilmasligi haqida nurg'un paketlar bilan tavsiya qilindi. Bo'libmi yoshlarda bu va buningga o'xshash og'riq to'xtatish dorilarini ishlatish og'ir kasallik darajasiga elib borganligi isbotlandi. Shunga uning o'rniga parasetamol ishlatilish tavsiya qilinadi.
Wuhan virusining oldini olish qo'llanmasi. Türkiye Səhiyyə Ministerliyi Wuhan virusga qarshi 14 turlik qoidani tuzib chiqqan bo'lib, bu qoidalar tövendikilar. 1. Qo'lingizni pat-pat va har qitimda eng az 20 sekund sopullab yuying. Yuvganda qo'llaringizning alqan ichi va tishini, barmoqlarni va barmoq orasini uvlab yuying. 2. O'talganda, tushkurganda og'zingizni va burningizni bir qitim ishlatiladigan qo'l qog'ozi bilan to'sing. Agar qog'oz bo'lmasa, chaynakingizning ichi bilan to'sing. 3. Qo'lingizni og'zingizga, burningizga va ko'zlaringizga tekkizmang. 4. Zukam va sovuq o'tib ketganlik alomati bo'lgan kishilar bilan 3-4 qadam orliq saqlang. 5. Chet el sayohatlaringizni bekor qiling yoki kechiktiring. 6. Chet eldan qaytgandan keyin 14 kun uyingizdan sirtqa chiqmang. 7. Turayotgan joyingizning havosini pat-pat almashtirib turing. 8. Kunlik hayotimizda ko'p ishlatadigan eshik tutquchi va jumakka o'xshash yerlarni har kuni suv va sopullar bilan yuving. 9. Lo'nga va shuningga o'xshash shaxsiy ashyolarni o'rtaq ishlatmang. 10. Kiyim-kechaklaringizni 60 gradusdan 90 gradus oralig'ida normal kir sopuni bilan yuving. 11. Qo'l elishib va quchoqlashib ko'rishishga o'xshash yaqin uchrashishdan yiroq turing. 12. Ko'proq ichimlik iching, oziqlanish va uyquga diqqat qiling. 13. Zukam alomatlari ko'rilsa, cho'nglar va sozilma xarakterli kasal bo'lganlar bilan uchrashmang va sirtqa maska taqib chiqing. 14. Qizitma tushmasa, o'tilish va nafas siqilish bo'lsa, maska taqib doktorxonaga bering. Türkiye Səhiyyə Ministerliyi 2020-yili 3-oyning 14-kunidan boshlab 184 telefon nomeri orqali maxsus Wuhan virusi to'g'risida maslahat berish xizmatini yo'lga qo'ydi. Agar Wuhan virusi alomatlari ko'rilsa, Turkiyada yashayotgan qarindoshlar 184 ga telefon qilib maslahat so'rasa bo'ladi. Yuqumlanish xavfi kuchli kishilar bu qo'shimcha tadbirni qo'llanishi kerak. Agar ziyoratchilarda Wuhan virusining alomatlari bo'lsa, yo'qlamasligini ayting. Ziyoratchilar bilan havo o'tishib turadigan uyda yoki sirtda ko'rishing. Ziyoratchilardan qo'lini sopun bilan pokiz yuvishini talab qiling. Ziyoratchilardan siz bilan kam deganda 2 metr uzoq turishini talab qiling. Mumkin bo'lsa jismoniy jihatdan aktiv bo'ling. Dorilaringizni vaqtida iling va to'liqlang. Agar kasal bo'lib qolsangiz, nima qilish to'g'risida oila bo'yicha do'stlar va qo'shnilar bilan o'rtaq plan tuzing. Agar siz kasal bo'lsangiz, uyda turing, sizda bor bo'lgan har qanday yuqumli kasalning tarqalib ketishining oldini oling. Wuhan virusining oldini olish qo'llanmasi. Wuhan virusidan yuqumlanishning oldini olish uchun badanimizning kasalga qarshi turish kuchini oshirish yo'llari. 1. Psixikalik tangponlikni saqlash, o'ziga ruhiy bisim qilib olmaslik, kasalning oldini olish tadbirlarini yaxshi bilish va uni amaliylashtirish lozim. Muhimi, bu kasaldan ko'p vahima yeb, ruhiy bisimni avutmaslik kerak. Undaq bo'lmaganda kasalga qarshi turish kuchimiz tövallab ketib, bu kasalga mubtalo bo'lish ehtimolligimiz texmi yuqorilab ketadi. 2. Uyquga yetarlik ahamiyat berish. Uyg'ur tibobatchiligida kunda 5 soatdan az, 10 soatdan ko'p uyqu inson sog'lomligiga ziyonli deb qaraladi. Har kuni 6 soatdan 8 soatgacha uyquga kafolatlik qilishimiz lozim. Bo'lmasa, osonlik kasalga qarshi turish kuchimiz tövallab ketadi. O'z vaqtida uxlash va sahar turish, mumkin qadar atiyallik havodan unumli foydalanishimiz lozim. 3. Uyimizning havosini almashtirib turish bilan birga atiyallik saf havoda cho'nqur nafas olib, o'pkimizni chiniqtirishimiz kerak. 4. Muhit tozaligi, shaxsiy tozalik va dezinfeksiyada nihoyat diqqat qilishimiz kerak. Sirka va samsoq qaynatish orqali uyni dezinfeksiya qilish, yalpoz, rayhon, adrisman, sandal qatorliqlar bilan yoki do'konlarda sotilayotgan dezinfeksiya tozalik suyuqliklari bilan uyni dezinfeksiya qilib turish lozim.
qo'llarimizni bakteriya o'ltiradigan qo'l yuvish suyuqligi bilan qoida bo'yicha yuvishimiz kerak. Limon, apelsin po'sti, gul suyi bilan qo'limizni namlantirsak bo'ladi. Ada chayini va qalampurni qaynatib, sovigandan keyin asal bilan aralashtirib, ozroq tuz qo'shib, ig'izga elib g'arg'ar qilish lozim. Mozini qaynatib g'arg'ar qilishmi foydali. Buningga asal qo'shsaqmi bo'ladi. Badiranji bo'y chayini ichish va uningda g'arg'ar qilish texmi yaxshi. Tozliq va dezinfeksiya qoidalari har qaysi matbuotlarda e'lon qilinib bo'lganligi uchun bu nuqtaga to'xtalmadik. 5. Tamaka, aroq, har xil zaharlik ichimlik va chekimliklarni, salomatlikka ziyonli bo'lgan yomon odatlarni tashlash lozim. Bo'lmasa badanimiz va nafas sistemamiz texmi ojizlaydi. Osonlik kasal bo'lamiz. 6. Muvofiq badan chiniqtirishni izchillashtirishimiz bakmo muhim. Shuning bilan birlikda chunqur nafas olish harakatini davomlashtirishga ahamiyat berishimiz, garchi uyda bo'lsaqmi, uyda qila oladigan chiniqish harakatlarini qilishimiz lozim. 7. Suv, qaynoq suv, tabiiy meva suvlari, ilmon suv bilan tangshalgan hasal suvi, limon suvi yoki hasal qo'shib aralashtirilgan choy qatorliqlarni ko'proq iste'mol qilib berish kerak. Bundan 100 yillar burun Xotanda vabo kasali tarqab, nurg'un kishilar o'lib ketgandimi, Uyg'ur tabiblarimiz olma, anar va boshqa meva suvlarini ichib, badanini kuchlantirish orqali kasaldan saqlangan. Suvni ko'p ichish, burun va ig'izni tuz suyida chayqash hozir doktorlarning o'rtaq tavsiyasidir. Bizmi buningga moslashishimiz lozim. 8. Uzoqlanishga ahamiyat berish, kasalga qarshi turish kuchimizni kuchlantirishda turtkilik rol o'ynaydi. Atdiganda o'rnimizdan turganda, ig'izimizni suv bilan chayqagandan keyin asal suyi ichishni odat qilsak, ham badanimizni tozalaydi, ham kasalga qarshi turish kuchimizni oshirish bilan birlikda boshqa nurg'un foydali taraflari bor. Mol oqsilliq, mol vitaminlik tarkibida badanimizga foydali bo'lgan har xil mineral bo'lgan yemekliklarni ko'proq iste'mol qilishimiz lozim. Yerlik tuxum, kefir, qitiq, zaytun, gulqand, badam, yangoq va har xil quruq yemishlar, meva-chevalar bo'libmi olma, behi, anar, banan, pekmez, maymun shaptuli, apelsin qatorliq har xil siriq postliq mevalar, limon, chilon, qarqat, shaptul, ananaslarni ko'proq iste'mol qilishimiz lozim. Harnub javhiri, aliqat, anjur qiqi, tahin, badiyan, zira va 7 xil rangni o'z ichiga olgan ko'ktatlar, bo'libmi turub, savza, chamg'ur, simizot, palak, pedigan, marjimak, samsaq, piyoz, zanjivil, zarchiva, chuchuk boya yiltizi, siyohdon va yoki yig'i, kokonat yig'i, zaytun yig'i, zig'ir-zag'un yig'i, yalpuz yoki chini iste'mol qilsak bo'ladi. Tadqiqotlarda yalpuzning nafaslanish sistemasiga nihoyat foydali ekanligi isbotlangan. Oiladami yalpuz chini tayyorlab ichsak bo'ladi. Yalpuzni pokiz yuyib, salqin yerda quritib, oiladagi jon soniga qarata 2 dan 5 donagacha quritilgan yalpuzni qaynoq suvda 5 minutdan 10 minut qaynatib damlab ichsak bo'ladi. Tamoqlarimizga yalpuz qo'shsaqmi bo'ladi. Beliq, tuxum, süt, kefir, ixlamur, rayhon, kekik, yumg'oq süt, har xil go'sht, talla pochoq, so'ngak sho'rpisi, ko'kmash, samsa qatorliqlarda suyqash etib ichsak texmi yaxshi va unumli bo'ladi. Vitamin D kam bo'lsa, nafaslanish sistemamizda osonlik yalliq paydo bo'ladi. Ko'pincha odamlarda vitamin D kamchil bo'ladi. Bo'libmi qish kunlarida. Shuning uchun vitamin D to'liqlash bekmi muhim. Vitamin C kasalga qarshi turish kuchimizni oshiradi. Vitamin C ni meva va yemekliklardan to'liqlasaqmi bo'ladi. Bo'lmasa vitamin C iste'mol qilsaqmi bo'ladi. Olma sirkisi va limon suyini iste'mol qilish, meva ko'ktatlarimizni yuvganda soda va olma sirkisi bilan yuvsaq texmi yaxshi. Uyg'ur tibobatchilik dorilaridan zukam javhiri, supopi sual, luoqi badam, luoqi sarpiston, zupa sharbati qatorliq dorilarni ishlatsak, ba'zi kasallik alomatlarini yengillatishga foydasi bor. Yengil gal og'rish va mag'dursizlik ko'rilganda sut qaynatib, bir qo'shiq so'qilgan zachiva va hasal qo'shib ichsa zukamning alomatlarini yaxshilaydi va badanimizni kuchlantirishga foydali. Yengil zukam alomatlari bo'lganda bularni ishlatgan yaxshi. Albatta bular koronavirusini saqaytidi degan ma'noga kelmaydi. Bu kasalning dorilar tadqiq qilinish bosqichida. Bu virus bilan yuqumlanganimizdan gumon qilganimizda darhol doktorxonaga berishimiz lozimdir.
Tarixiy manbalarda Uyg'urlar kuchli tomoqlarni yeydi. Shuning uchun ular yuqumli kasalliklar bilan oson yuqumlanmaydi. Ichki kasalliklar bilan ko'p og'riydi. Shuning uchun ularga odatdagi dorilar oson foyda qilmaydi. Kuchli zaharlik dorilar ta'sir qiladi deb yozilgan. Amaliyotda shundoq. Garchi bizga yuqumli kasallar tez yuqmasa-mu, bu virus intayin xatarlik. Shunga sal qaramay badanimizni kuchaytirish va kasal yuqishdan saqlanishimiz lozim. Yuqorqi tavsiyalar faqat sog'lom insonlarga uyg'un keladi. Har xil kasalliklar bor, ish cho'ng, qon ozliq, so'zilma xarakterli kasalliklarga giribdor bo'lganlar sog'ligiga texmi ahamiyat berishi lozim. Qarindoshlarimiz albatta amaliy ahvoliga asosan uzuqliqni ta'sisi bo'ladi. G'izolarimizda uzuqliq qimmati yuqori, oson hazm bo'ladigan yemekliklarni yeyish tavsiya qilinadi. Wuhan virusining oldini olish qo'llanmasi 2020 yili 3 oyning 19 kuni Türkiye.